Jonlarimiz salomat bo'lsinlar. Hurmatli mehmonlar, guvohi bo'lganingizdek, qadrli onalarimizni chiroyli niyatlari, chiroyli duolari ila bugungilik to'yimizni boshlab oldik. Va albatta to'y davomida kelin kuyovlar shaniga aytilishi mumkin bo'lgan yaxshi niyatlarni birga-birgalikda yoshlarimizga yo'llab o'tamiz. Ayni daqiqalarda esa e'tibor qaratasizlar, navbatdagi go'zal tabrikni e'lon qilaman. Davra markaziga hurmat va ehtirom ila Kiyotra do'stimizni mehribonlarini, ya'niki Kiyotramizni otajonisi, duogo'y onajonisi, hurmatli Mo'minjon akamizni hamda Zumrat xonopamizni to'ylar muborak degan holda bo'lganda ham eng baxtli kunlar muborak degan holda davra markaziga taklif etamiz. Mo'minjon aka marhamat, Zumrat xonopa birga birgalikda davramizda kutmoqda biz. Ayni daqiqalarda baxtni barcha mehmonlar bilan birgalikda qarshi olasizlar. Shafaqam gul yuzim mani sevgi, shafaqam gul balam mani sevgi, shafaqam gul balam mani sevgi. Shut up.
ریت دیر کنست در بارلان چون طولش سنش هست در بیشن 1, 2, 3, 4 Oh, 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 oh
yüzüm üstündeki unutamayı kâle. Yanar otuz sürer ürün, yanar otuz sürer ürün, yanar otuz sürer ürün, ne çünkü sende. Kattı balende, yüzü küzüdü da, madam o pende. Kattı balende, kattı balende, yüzü küzüdü da, madam o pende. Armiyen sifler geridik. Ey Mararokçi, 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 ey Gel dön,